ketilaveradi. Yoki do'kon joylarigacha bor. Tepasida spalniymi bu? Tepasida spalnisi ham bor ekan. Ichlarini ko'rsatasiz. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yo'lni bo'lgan akalarimizga mana bu yerda salkam bir 15 tacha mashina bor. Xudo xohlasa bozor bo'lyapti. Bozor yo'q kunlar ham bemalol kelishlari mumkin. Bag'doddan kelishdi akalar, chap qo'llaringda Qo'qon tarafdan kelishdi. Bag'dod yozuvini boshida akalar shuni kirishlari bilan Jard sport kompleksi, ya'ni bu yerda stadionning oldidagi turgan mana bu avtomobillarga bemalol kirishlari mumkin. Eng arzon mashina 1200 dollarga ham mashina bor edi. Mana mana ular qarang. Turistlarmi, undan tashqari Escort turistlari, Mercedes turistlarmi yoki Mercedes Vito turistlarmi, xullas hammasidan bor. Captiva so'ragan akalarimizga mana Captivalardan, Nissanlardan olib qo'yganmiz mana. Hammasidan bor. Sprinter so'raganlarga, undan tashqari Gigant Mercedes so'ragan akalarimizga ham Gigant Mercedeslar ham bor. Prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga ko'p tashlashyapti. Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Stop. Prostamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. Keti bo'lmasa, rosa ko'p gapirib qo'ydim men. Hurmatli obunachilar, Ford so'ragan akalarimizga Ford Escortimiz yili 91 yilda ishlab chiqarilgan. Metani bormi? Metan propan benzin. Metan propan benzin akalar, keling ochamiz. Metan propan benzin. Sons akalar, sons motor. Demak, nimani nimalar so'ragan zapchaslari? I undan tashqari propanda hozir mana. Yangi akkumulyator qo'yilgan. Ham benzinda yuradi. Balonlari yaxshi mana akalar. Balon oldi yangi. Oldi yangi mana. Chug'onlari, pulilari hamma yo'g'i joyda akalar mana. Orqalarda kolonkalar o'rni turibdi mana. Ko'rinishlari. Bu nechta tonna oladi endi? 1,5 tonna. Resorda akalar 1,5 tonna yuk ko'taradi bemalol. Mana orqalar Persepam tortilgan akalarimiz bo'lsa, mana Persepno ham qo'yib ketilgan. Oldin bu 1.8 bo'lgan akalar, Salarka motor, hozir buni Nexa motor qo'yib, benzinda yuritadigan qilishgan, propan qo'yib qo'yilgan. Propan nechtalik? 48. 48 talik propan balon qo'yilgan akalar. 48 talik propan balon. Dokumentlari joyda ekan akalar mana. Mana. Pul topaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. Chig'onlari, pulilari hamma yo'g'i bor. Bitta magnitofon qo'yib olasizlar bo'ldi. Motori sons motor. Narx qancha buni? Buni do'konga qilib ko'ring. 2700 dollardan tushib beramiz. Kami bor. Qancha puli bor sizdan? Oling do'konga. 1,5 bo'lsa berib yuboramiz. A? 2,5. 2,5? 2,5 bo'lsa beramiz. Hozir qancha dedingiz unda? 2700. 1700 dediniz. 2700. Xo'p, 2700 2,5 bo'lsa berib yuboramiz. Telefon nomer 90lik 361 90 02 91 91lik 695 10 02 raqamiga chiqishdiradi. Bu sotildi. Buni qancha sotdingiz? 1,5 mingga Ford sotib yubordi. Akalar metani bor edi deshmasam. Labo ham sotilgan. Buni qancha sotdingiz? 2000. 2000ga 2000 dollarga mana Labo akalar, lekin sotilib ketgan. Mana bu Mercedes qaranglar akalar mana. Oilaviy. Ketilaveradi. Yoki do'kon joylarigacha bor. Tepasida spalniymi bu? Tepasida spalnisi ham bor ekan. Ichlarini ko'rsatasiz. Necha yili buni? 89. 89 yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Balonlari mana yangi akalar. Tayyor. Rollar gidravlika. Antifrizda. Mana. Motorchi. Dizelda, Salarkada akalar. Mana ko'rinishlari. Ko'rishlaringiz mumkin. Voy, bu mana orqalarini qarang. Tepada salon bor. Tepada ham joy bormi? Hozir u yoqda ham ko'rsatamiz akalar. Aylantirib ko'rsataman. Mana oilaviy sharoitda ketilaveradi akalar mana. Tayyor. Uylisidan akalar. Mana yuk ham yuklaysizlar akalar mana. Yuk yuklaymiz degan akalarimizga yuk yuklasangiz ham bo'ladi. Mana holatlari. Qancha uzunligi buni? Bortniki. Bortni
3.60. 3.60. Uzunligi tayyor tinti bor. Balolari yaxshi ekan. Yoqilig'i nima hozir? Sanarkada. Nechta rasod qiladi bu? 8ta. Bu ham oddiy Mersmi? Mers zavodskoy. Ham yo'q zavodskoy, ha? Zavodskoy. Bu taraf nima? Spalniymi bu? Spalnisi ham bor ekan akalar. Mana akalar ichkarilar. Qani akalar qo'sh turinglar endi. Ha, bu yerda ham yo'q. Bu nima bu bir? Yotar. Abi yotsa bo'ladimi? Ha, bemalol yotib, tamda olib. Ha, ketilaveradi. Bu yerda ham ikki kishi yotar. Anovi ham ko'tarilaydi. A, bu ham mana u yoqmi? Ha, orqasida suyanchiq ko'tarilaydi. Ha, bu suyanchiq ham ko'tarilaydi ekan. Ikkitalik, ya'ni spalniy bo'ladi ekan akalar. Mana ko'rinishlar. Ha, bo'l. Ko'rdik. Uy xom taxtasigacha bor ekan akalar mana. Yo'q, lekin. Mana. Mana. Shunaqasidan sizlar bilganlar bormi? Antik qilib yuborilgan mana. Antik bor. Salarkada faqat metan qo'ysa bo'ladi, ha bemalol. Qancha so'rayapmiz buni? 5.5 5.5 ming dollar. 6.000. 5.5? 5.5. Bo'ldi. 5.5 ming dollar ekan akalar mana. Olida qonlar bo'lsa, mana tepasida ham, tomida ham yurishibdi akalarimiz mana. Olida qonlar. Telefon nomer, o'sha nomer hammasiga bitta nomer. 601 616 rul gidravlika Salarka. Bo'ldi. Salarka holatida. Bemalol metan qo'yib yursangiz ham bo'ladi. Xohlovchilar mana shuni ham sotib olsangiz bo'ladi. Mana tayyor turibdi. Xo'p, Mercedes Vito'larga keldik akalar. Mercedes Vito 2001-yilda ishlab chiqarilgan o'rtalik balonlardan 611 motor. 611 ham bo'ladi. 611 turbo metan. Metani bor, ha? Mana. Metani bor ekan tayyor. Mana metan akalar. Metani bor. Rullar gidravlika. ABS'i bor endi, obязательный bo'ladi ABS. Mana. Mana ichkarilar akalar, magnitofon so'rishlarimi, lekin mexanika holati mana shu holatda, chexoli radmoy o'ziniki. Olasiz, bu yog'im ochilsa kerak, adashmasam. Ochiladi ekan mana bu taraf. Bu yerda metani bor ekan. Nechtalik bu? 120. 120-talik metan bemalol 300 yurar ekan-da bo'lmasa, ha? Bemalol 300 km yuradi akalar. Mana qiziqib turganlar bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar bo'lmasa akalar mana. Kutyapti bu ham egasi mana tayyor mashina. Mana. Pul sarflamaysiz, metan qo'yaman demaysiz. Hamma yo'q o'zi bilan birga. Prinsip ham tortadi kamiga. Qulup ekan bu. Yo'q, ochiq ekan. Mana yuk olidagon xonasi akalar. Yukni ko'taradi. Bayan olar akalar 2 tonna bosib o'rasizlar, lekin pirvolga 1.5 tonna olib ketsa kerak menimcha. Motor rasxod qilmaydi, zadimuslari yaxshi, xadovoy korobkalari yaxshi. Mashina tortadi ekan. Mana. Kech pul endi bu? 6000 dollar akalar narxi mana. 6000 dollar. Olida qolar bormi? Kelaveramiz buni 6000 dollarga. Chipchetmay qolsam kelishamiz, ha? Bo'ldi. Chirp chetmay qolsam kelishamiz deyapti akalar. Mashinalaring bo'lsa eng qizig'i barterga ham bor bu yerda mashinalar. Mers bormi, Sprinterlaring bormi? Olib kelaverasizlar. Akalarimiz olib qolaveradi. Xo'p. Mana bu mashinamiz Mercedes Vito. Bu nima qilding buni? Ishlab tashlading bunga? Polirovka. Boblasizlar ekan mana. Bitta ham ish qomatida olidi odamga. Mana tayyorlab qo'yilgan akalar. Tayyor. Balonlari yangimi? Yangi balon. Motorchi? 111. Yili necha edi buni? Benzin propan paketini. Benzin propan akalar 97-yil rullar gidravlika. Nechta propanli? 48. 48 talik. Bemalol 300-400 yuradi, ha? Mana ichkarilari. Polo Nexia 3 qilingan ekan-da, ha? Yo, Mers aka. Mers, ha? Ya, Mers. Xo'p. Hamma Mers. Mers bar, Mers deyman. Chexollari, barlari ham Mers ekan, haqiqatda. Gap yo'q. Polilari, dinumlari bor mana. Ko'rinishlari. Zadni kamerasigacha bor ekan, kela mana. Ha, qulibmikan? Bo'ldi. Zadni kameralari ham bor. Mana balonlari, xadovoy korobka motorlari yaxshimi buni? Zo'r. Shunka bo'lganmi bu? Shunka bo'lgan ekan. Polni shunka. Mana akalar, kuja tepalari ham mana. Buni zavodskoy ashifkalari bor, minimin sidinalari bor, ularni qo'yib. A, dublmi bu?
Zavodskoy minivan. Ha, zavodskoy minivan. Eshik ochilganda, lekin chexolda gap yo'q ekan, uning chexoliga boru. Arqada sidinalari yo'q, xuddi shunday. Mashinaqa? Ha, sensorlar ishlaydi, hamma yo'q, ha? Nechi pul bu? 7.5 ming dollardan tushib beramiz, kami bor. Bozor qancha qildi buni? 16 diskalar. Diskalar 16. Narxi bo'lganmi? Tushyapti, kelishganmi? Kelishganlari yo'q. Qancha qilib beramiz? 7.5 dan tushib beramiz, ha? Bo'ldi akalar. Ozmoz yetmasa kutib beriladi, mashinangiz bo'lsa barter qilinaveradi. Yana bitta Mercedes Vito akalar. 97-yil. Balonlari yangi, ha? 601 metr. 601 metrdan tepasida refrigeratori bor akalar. Bu ham mexanik, ha? Polilari, chexollari bo'lgan mana. Rabochiy holatda sotib olaman degan akalarimiz bo'lsa, buni ham olishlaring mumkin. Puli yengilroq. Puli yengilroq sotiladi akalar mana. Ichkarilari. Tepada refrigeratorni olib tashlaysizlar. Kerak yo'q uni. Qishku hozir, to'g'rimi? Mana, nomerini qaranglar. Xolasa keyin beramiz-a shu holatda, generalni. Mana shu nomerda ketilaveradi akalar. Generalnida haydavorasiz. Bu ham oyoqdagi balonlari 16. 16 balon, ha? Yoqilg'i nima bunda? Propanmi? Metan. Propan ham bormi? Yo'q, faqat metan. Faqat metan. Nechtalik? 100talik. 100talik temir metani bor. Mana. 100talik temir metani bor akalar. Metani tagida, kametan. Ha, tagida. Qancha yuradi bunda? 200 yuradimi? Ha, 200 oshib yuradi. 200 oshib yuradi. Polik chexollari bor akalar. Mana balonlari ko'rishlaring mumkin. Nechi pul endi bu narx? Narxi 6000 dan tushib beramiz. 6000 dan tushib beramiz, kami bor. Bo'ldi, 6000 dan tushib beradigan akalar, kami bor ekan, kelishtirib beradi. Bunga ham qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xolasalaring nargisi mana 3ta turibdi bir xilidan. Sprinter ishqbozlarga, qo'sh balonli sprinter akalar, paytida buni topib bo'lmagan, mana hozir bor akalar. Motori 111. 111 benzin metan. Benzin metan. Metani bor akalar, mana bu nomerga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. 3ta nomer. Toshkentski nomer deysizlarmikin, shu yerda bitadi. Dokumentda qabaqa yugur-yugur bo'lmaydi, ha? Mana metan akalar. Metan so'ragan akalarimizga. Stanovka bo'lgan. Rossiya benzin. Bo'ldi. I bu uzun, ha? Uzun, qo'sh balon. Chexollari ham mana yaxshi holatda mana. Ko'rsalaring bo'ladi. Mana resurda akalar. Resurlar qo'shtirib qo'yilgan. Zadimoslar yaxshimi? Hamma. Zadimoslar yaxshi. Metan ichida buni ham, ha? Mana metan. Akalar, metan bu yerda. I zapaskalari ham bor mana, kamiga. Buni ko'rishlaring mumkin. Bu nechta oladi Hasan bo'l? 7 4 tonna olaveradi. 97 97 111 motor 4 tonna yuk ko'taraveradi, ha? Mana. Mushlar baqvot, ha? Mana. Suvdatchilar, akkumulyatorlar bu yoqdan ko'rib tursalaring ham bo'ladi nimasini. $11,700 tushib beramiz. Kami bor. Qo'sh balonli Mers akalar, Sprinter. $11,700 tushib beriladi. 3ta nomer bor, ana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hech qanaqa kamchiligi yo'q. Xohlasalaring mana yana bitta Sprinter bortlisidan, bu ham qo'sh balon, dubli akalar, i zavodskoy bortlarida akalar mana. Ko'raverasizlar akalar mana. Asan bir oldin ochib qo'ying o'shani. Bort nimasini? Qanchacha ishi bor buni? Xohlovchilar bo'lsa kelaveradi, ha, bunga ham, ha? Qancha atrofida narxini bilib qo'yaverik. 13000. 13000 atrofida bo'ladi, ha? Bo'ldi, xohlasalaring bunga ham kelaverasizlar aka. Salarka holatida. Hop, Gigant Mercedes akalar. 814, 620 uzunligi. Qo'sh balon, zapaska balon, salarka bak. Tentga ruxsat yo'q, ha, buni. 6 ta baloni yangi. Motor rasxod qilmaysizlar akalar mana. Ramalari joyida mana. Ramalarda svarka yo'q akalar. Mana. Mana ko'rinishlari. Mana holat akalar.
Moshinada raskot yo'q umuman akalar. Bu ham срочный sotiladi. Buni ham ko'rishlaring mumkin. Endi 1000 marta gapirgan bilan 1 marta kelib ko'rib, vaqtingiz bo'lsa kelib ko'rib, o'zingizga ma'qul kelganini tanlab olishingiz mumkin. Bortlari konteyner bortdan yasalgan. Poli ham xuddi shunday. Mana ichkarilari mana. 3 kishilik akalar. Mana. Yili 97-yil. 97. Italiyati motor 904. Aha. 17,5 balon diska. Hop. Narxi 12,000dan tushib beramiz. 12,000 dollardan tushib beramiz, ha? Kelishtirib beramiz. Bo'ldi, 12,000 dollardan tushib beriladi, akalar. Kelishtirib beramiz, deyapti. Qo'ng'iroq qilasizlar bunga. Xo'p, bu nechta tonna oladi endi shunda? 10 tonna ko'taraveradi, ha? Buni biz yili nechchi buni? Gazel so'ragan akalarimizga 2002-yilda ishlab chiqarilgan tayyor metani bor. Orqasi bormi? Bor. Orqasi ham bor. Endi ramasini ko'rsatib qo'yilgan mana. Rama qanaqa bo'ladi akalar? Mana. Mana ko'rinishlar akalar. 2,5 metr borti bor. Kelishak qo'yib beraman. 3,5 metr borti bor, ha? Gaz borti. Ha, dakmeti. Hamma yo'q joyida. Mana akalar. Qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi, buni ham narxini kelishtirib beradi mana. Endi rabochiy holatda mashina. Bort ham qo'shib beradi. Kelishib qolsalaring bo'ldi. Tayyor metani bor. Mana balonlar, zimniy balon. Resor qo'shtirilgan oldida. Motor 20 turon motor akalar mana. Tayyor. Metan sonovka bo'lgan. Nech pul endi bu? Shu holatida. 5000dan tushib beramiz. 5000dan tushib beramiz. Bort qo'yib bersangchi. Kelishiladi u ham. Mana. Bitta kalit ko'taydi. Captiva'miz bor akalar, xohlovchilarga barteriga kelishamiz akalar, barteriga. Kimda mashina bo'lsa, qanaqa mashinaga barter qilamiz? Sprinter. Sprinter yana? Sprinter do'zmi? Boshqa mashinaga Vito bo'lsa, 207, 208, 410. A bo'laveradi shunaqalar. Sprinter bo'lsa bo'ldi ekan akalar, kelib, Captiva mana to'r qilingan polni splushni hamma yo'qdi. O'zi 3, lekin to'r qilingan. Navorotlari bor akalar. Mana o'zi ko'rinib turibdi. Balonlari ham yangi qo'yilgan. Yoqilg'isi nima edi buni? Benzin propan. Benzin propan akalar. Tayyor mashina. Xohlasangiz mashinangiz bo'lsa, barteriga kelishib olsangiz bo'ladi. Kraskasi toza edi, adashmasam. Aytpetda bormi? Asvijit bo'lgan, ha? Bu aytpetda. Xohlasa bunga ham chiqib yuradi. Bitta salonni ko'rsataylikchi mana. Tanirovkasi bor ekan, ha? Tanirovkasigacha bor ekanlar mana. Lyuki bor tepasida. Avtomat, kojja sidina, qo'llari i mana ko'ryapsizlar. Shumka bo'lgan, podnoshkasigacha bor ekanlar. Bu faqat barterga bo'lar ekan, naqd pulga kerak bas. Shundaymi? Bo'ldi. Xohlasangiz Nissan. Nechchi bu? 6000. 6000mi? Xo'p, motor nechchi buni? 2,5. 2,5lik akalar. Ko'rgan bo'lsalar, kecha Sergeli mashina bozorida ko'rsatganman 15000 qanchayam degan akalar. Buni hozir narxini bilamiz akalar mana. Arzon qilib beraman deyapti buni ham. Balonlar yumshoq balon, kumfo balonlardan qo'yilgan. Tayyorlangan mana. Chiqarlarini ko'rsatamiz. Avtomat mashinamiz. Mana barlari bor. Mana konditsioner, dizellar, xullas ham yo'qi joyida. Rasxot yo'q mashina. 317000 yurgan. 317000 yurgan mashina. Motor kirgan bosilgan, hech qancha yurgan yo'q. Hech qancha yurganmi bu? Mana. Ko'rishlaring mumkin. Moras o'tmaydi, ha? Yo'q. Rasxot yo'q. Konditsionergacha ishlaydi. Nech pul bu? Buni 10,5 ming ozgina. 10,5 ming dollardan tushib beramiz. Xohlasa barterga kelishtiramiz, ha? Chipchi yetmasa ham kelishaveramiz. Bu yerda hozir akalar barterga so'raysizlarmi? Yetmaganini kutib berishganmi? Bemalol mashinalar bor. Xohlasangiz mashinangiz bo'lsa barterga ham kelishib ketsangiz bo'ladi. Yana 2 nomer qo'shing. Hop, yana 2 nomer 91 lik. 204 1400. 1400 raqami ham bor. 91 lik. 97 60 02. Xohlasangiz shularga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin mana. Shuncha mashina bor akalar. Eng arzon mashina 1300 dollar akalar. Endi kelib ko'rib, o'ziga ma'qul kelgan mana xaridor turibdi hozir hammasini. Ikkitaga xaridor turibdi. Xohlasangiz mana, mana buni ham ko'rishingiz mumkin mana. Tayyor spalnisi bor tomada, orqasida
Bemalol orqasi gurzovoy akalar, Mercedes shunaqalari ham bor mana. Xullas, tanlab olish imkoniyatingiz bor akalar. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar, bitta like bosib qo'ysalaring bo'ldi akalar. Hammaga omad.